Xo'sh, hammasi qanday boshlandi? Men o'z obrazimni o'zgartirish uchun Jamila saloniga keldim. Ko'ramiz. Jamila salonida men uchun yaratilgan obraz to'g'risi o'zimga juda ham yoqdi. Darvoqa ushbu salonning ochilganiga 1 oy bo'lganligi sababli barcha xizmatlar uchun 50% chegirma hozirgi kunda ulgurib qolinglar. Manzilimiz esa 5-chi va 7-chi kichikxonaning o'rtasi, ya'ni 63-chi avtobusning oxirgi bekati. Quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsangiz, siz uchun yana qolgan ma'lumotlar taqdim etiladi. 50% skidkaga shoshiling.